17 may kunini butun dunyo telekommunikatsiya va axborot jamiyati kuni sifatida keng nishonlaydi. Mazkur sana 2006-yil mart oyida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasi bilan tashkil etilgan va har yili 17 mayda nishonlanadi. Bu sananing tanlanishiga 1865-yilning aynan shu kunida Parijda xalqaro telegraf shartnomasi imzolangani sabab bo'lgan. Xuddi shu kuni xalqaro telegraf ittifoqi ham tashkil topgan. Bu kun barcha dasturchilar, tizim administratorlari, veb dizaynerlar, onlayn nashrlar muharrirlari va IT sohasi bilan shug'ullanuvchi barcha insonlar uchun kasb bayrami hisoblanadi. Masalan, shu vaqtgacha kibernetika xavfsizligi, axborot kommunikatsiya texnologiyalarida xotin-qizlarning o'rni, sun'iy intellektning salbiy va ijobiy tomonlari kabi mavzularga bag'ishlab forum hamda konferensiyalar o'tkazilgan. COVID-19 pandemiyasi davrida jahon miqyosidagi deyarli barcha tadbirlar virtual shaklga ko'chdi. Bu o'z navbatida ta'lim, davlat xizmatlari va boshqaruv tizimi, savdo va xizmat ko'rsatish kabi sohalarning barchasiga raqamli texnologiyalarning tatbiq etilishiga olib keldi. O'shanda butun dunyo bo'ylab yillar davomida masofadan ko'rsatilmagan xizmatlar sanoqli kunlarda onlayn shaklga o'tkazildi. Raqamli iqtisodiyotning izchil rivojlanishining birinchi va eng muhim omili zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari infratuzilmasini yaratishdir. Bu bo'yicha O'zbekistonda bir qator yirik loyihalar amalga oshirildi. O'tgan davr optik tolali aloqa liniyalarini qurish loyihasi doirasida respublika bo'yicha 16 ming kilometr optik tolali aloqa liniyalari qurildi. 1 million port montaj qilindi. Shundan kelib chiqib, optik tolali liniyalarning umumiy uzunligi 36.6 ming kilometrgacha yetkazildi. Umuman olganda, bugungi kunda axborot texnologiyalari har bir sohaning ajralmas bo'g'ini hisoblanadi. Sohaning yangi yo'nalishlari ochilib, ish o'rinlari ko'paymoqda. Internet va axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish mamlakatlarning ijtimoiy iqtisodiy infratuzilmasiga o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. 17 may sanasida o'tkaziladigan tadbirlar ham internet va axborot kommunikatsiya texnologiyalari foydalanish, jamiyatlar va mamlakatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar. Shuningdek, raqamli tafovutni bartaraf etish yo'llari haqida xabardorlikni oshirishga qaratilgan.